Hello YouTube ahli, Bet30 kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda ko'pchilik obunachilarimiz kam pulni ko'tarib ko'rsating debdilar. Shuning uchun mana shu 22 ming so'm pulni ko'tarib ko'rsataman do'stlar. Rocket X o'yinida. Hozir mana bu yerda edi. Mana shu Rocket X o'yinida do'stlar. Hozir o'yinga kirib olamiz. Xo'p, mana shu 22 ming so'mni 2 ta strategiya orqali ko'tarib ko'rsataman do'stlar. Birinchi strategiyam xavfsiz bo'ladi. Ya'ni mana bunda 3 marta yutqazib bergandan so'ng, hozir 3 marta yutqazib bergan ko'rib turganlaringizdek, 1-2 KSNga 4 marotaba stavka qilasiz do'stlar. 4 marotaba stavka qilganingizdan so'ng, yana 3 marta yutqazishini kutasiz do'stlar. Bu birinchi xavfsiz strategiya. Hozir stavka qilib ko'rsataman do'stlar. Mana bunga 19 ming so'm stavka qilyapman 1-2 KSNga do'stlar. Lekin bu strategiya orqali xavfsiz o'ynaysiz va bemalol ko'proq vaqt ketadi, lekin ishonchli strategiya. Hozir men video rolikda cho'zmaslik maqsadida ikkinchi strategiya orqali ko'tarib ko'rsataman do'stlar. Hozir mana bu yerda mana 19600 so'm 1-2 KSNga stavka qildim. Do'stlar, bu strategiya 100% ishonchli va 100% o'xshaydi do'stlar. Bemalol bu strategiya orqali ham o'ynab ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizdek 23500 so'm pul berdi do'stlar. Do'stlar, bu strategiya orqali asosan kattaroq summalarda o'ynasangiz, kattaroq natijalarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Hozir kam pul bo'lgani uchun sizlarga bir ajoyib strategiyani ko'rsatib o'taman. Qaranglar do'stlar. Mana shu bitta katta KSN beradiki, mana shu hozir mana 10 KSNdan o'tsa ko'rsataman do'stlar. Yaxshi, mana 10 KSNdan o'tdi. Do'stlar, qaranglar. Mana shunday ko'proq yutqazib bergan ekan, hozir grafikni ko'rdim do'stlar. Mana shuni ko'proq yutqazib bergandan so'ng katta KSN beradi. Va ana shu katta KFC'nda izidan 3 KFC'nda 4 KFC'nda berish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi do'stlar. Mana hozir 40 KFC'nda berdi. Shuning uchun hozir 23800 so'm pulni stavka qilaman. 5 KFC'ga do'stlar, ya'ni 100 ming so'm pulga stavka qilaman do'stlar. Sizlar ham sinab ko'rishingiz mumkin. Katta KFC'nda bergandan so'ng izidan hech bo'lmaganda 4 KFC'nda chiqadi do'stlar. Qani do'stlar, hozir 100 ming so'm bo'lsa olamiz, ungacha tegmaymiz do'stlar. Mana yaxshi. 3 KFC'dan ham yuqori uchyapti. Yaxshi, mana bo'ldi. 18 ming so'm pulni bosdik do'stlar. Mana 117 ming so'm pul oldik do'stlar. 4.90 tur KFC'da do'stlar. Ko'rib turganlarsak 5 KFC'ni beryapti do'stlar. Yo'q, 8 KFC'ni beryapti. Juda ham ajoyib. Yana bir marta stavka qilaman. Bonusiga 23 ming, bonusiga 14 ming so'm stavka qilyapman do'stlar. Xo'p, mana bu yerda mana uchib ketyapti, hech qisi yo'q. Yana stavka qilishda davom etamiz. Do'stlar, grafikda ko'rganingiz bo'lsangiz, juda ham ko'p yutqazish bergan. Shuning uchun stavkani kamaytirmaymiz, chunki yutqazish bergan, demak, hozirda yutuq beradigan vaqti. Yutuq beradigan vaqtida esa soqqani bosish kerak do'stlar. Do'stlar, ekraningizda ko'rinib turgan promokod orqali ro'yxatda o'tib, hisobingizni to'ldirsangiz do'stlar, 500 dollargacha bonus pullarni qo'lga kiritasiz do'stlar. Xo'p, yaxshi, mana bu 100 ming so'm bo'l oldim. Bonus ham 100 ming so'm bo'lsa olaman do'stlar. Qani, gap yo'q do'stlar, mana 258 ming so'm hisobim bo'ldi do'stlar. 20 ming so'mni 258 ming so'm qilib oldik do'stlar. Albatta do'stlar, strategiyani sinab ko'ringlar, o'xshaydi do'stlar. Bugungi video rolik shundan iborat edi. Xayr, sog', salomat bo'ling.